Tikurilla, tikurilla. Bu o'zi qanaqa yem bo'lsa, bilarmidingiz? Bilmasangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Batafsil ma'lumotga ega bo'lamiz. Tikurilla Finlandiyaning yuqori sifatli premium emulsiyalari. 1862-yildan beri dunyo tan olgan emulsiyalarni ishlab chiqaradi. Kompaniya nafaqat estetik jihatdan jozibali, balki chidamli va ekologik toza bo'yoqlarni ishlab chiqarishga katta e'tibor qaratadi. Bu emulsiyani yana bitta katta yutug'i har bitta yuzi uchun maxsus bo'yoq ishlab chiqargan. Perfecta koridor, odam ko'p joylar uchun, Garmoniya yotoqxonalar uchun, Loya mog'or bosgan zak joylar uchun. Joker Europower 7 mehmonxonalar uchun, Extra 20 oshxona, санузел, namlik yuqori joylar uchun, fasad uchun Finger silikon emulsiyalari ham bor. Bu emulsiyalar nafaqat uylar uchun, balki maktab, bog'cha, to'yxona, restoranlar uchun ham. Bunaqangi effektni siz faqatgina Tikurilla emulsiyalardan topasiz. Buni nafaqat usta akalarimiz, balki uy egalari ham bemalol surka olishadi. Siz Tikurilla emulsiyalarini vodiyda faqatgina Domstroy qurilish kompaniyasidan xarid qilishingiz mumkin. Undan tashqari bizda dilerlik sertifikatlari ham mavjud. Bularni Farg'ona, Qo'qon, Yaypan, Yangiqo'rg'ondagi filiallarimizdan xarid qiling. Aytgancha, Namangan va Qo'qonda showroomlarimiz ham bor.